Yana bir bor aytaman, men prezident bo'lib, men mana shu yetakchi bo'lib, oldimga maqsad qo'yganman. Hech kimdan kam bo'lmaganmiz, hech kimdan kam bo'lmaymiz deganda ma'nosi shu. Yevropa davlatlar qatoriga chiqish. Yevropa davlatlar xalqlar erkin, ozod hayot yashayotgan, bemalol, tinch, bir-biriga to'xmat emas, bir-biriga hasad emas, maqsad bitta, ezgu maqsad. Nima deganda men to'g'ri yo'lni o'zim butun vujudimdan o'tkazib shu narsalarni xalqimga aytmasam agar men ham bir nima deymiz o'z burchimni bajarmagan bo'laman va kena kerak bo'lsa shuncha qilgan ishlarim hammasi behuda ketadi. Bitta narsani bizlar tushunishimiz kerak. Musht bo'lib birlashishimiz kerak. Millat birlashishi kerak. Millat o'z maqsadlarini aniqlash kerak va shu maqsadlarga erishish uchun balkim ba'zi bir qiyinchiliklarga ham yetarlik bardosh berish kerak. Boshqalarni ham tarixini o'rganaylik. Maktablarda, kollejlarda faqat urra urra emas, mana O'zbekiston unda bo'layapti, bunday bo'layapti. Yo'q. Boshqa davlatlarning ham yo'lini o'rganinglar. Qanday qilib bular bunga erishgan? Qanday qilib? Avvalambor millat birlashgan. Avvalambor millat o'z maqsadini aniqlagan. Avvalambor millat shu tinchlik, osoyishtalik yo'lida bu ishlarga erishgan. Tinchlik bo'lmasa hech narsa bo'lmaydi. O'zingizni tasavvur qilinglar, 90-yillarda bizlar jar oldida turdik. Ozgina qoldi. Portlash butunlay nafaqat O'zbekiston shu paytda, butun O'rta Osiyo portlab ketardi, yonib ketardi. Bizlar shu hammasini yengdik. Solishtiringlar 90-yil bilan. Odam ko'r bo'lmasa, kar bo'lmasa agar shu narsalarni solishtirganda xayoliga bir narsa keladimi yoki kelmaydimi? Bizlar qanday yashagandik, endi qanday yashamoqdamiz? Qiyinchilik bor, albatta bor. Lekin shu qiyinchilik bo'lganda xalq shuni tan olish kerakki, hammamiz shunga aytaylik qiyinchiliklarga qarshi kurashimiz kerak. Tezroq shuni yengishimiz kerak.